to'xta dedim. Bu yaxshi narsa ekan, men farzandimga ham beray dedim. Chunki 2012-yilda tug'ilgan farzandim bor, 3 yoshligida opasi begovaya daroshka bor uyda. O'sha begovaya daroshkada yugurib turgan paytda o'g'lim qo'lini mana shunday qilib kirgizgan. Begovaya daroshka qo'lini olib ketganda. Shuni hisobiga men bu qo'lini terisi umuman yo'q, go'sht yo'q, suyaklari sinishiga kam qolgan ekan. Sog'lom farzand tuqqanman, lekin men bu yangi teri o'sib chiqarkan, eski teri ikkalasi yopishsa, qo'li mamunda bo'lib qolgan, ochilmay qolgan. Operatsiya qilishni nima qilganmiz? Toshkentdagi traumatologiya institutiga borganimizda aytishgan, ma'lum bir vaqtda bo'ladi, birdaniga qilib bo'lmaydi buni dedi. Ter yaxshilab o'sganidan keyin qilamiz dedi. Shu bilan operatsiya qildik, no yaxshi edi. Bizda minus tomoni, o'sha nimadan keyin, voqeadan keyin o'g'lim enurez bo'lib qoldi. Enurez bu oq qora dog'larmi? Yo'q. Enurez peshobini tuta olmaydi. Peshobini tuta olmaydi. Xorazmga kelib tushganman. Nukusdan Xorazmga ketamiz. Yo'lda ketgun borgunimizcha bitta baklashkani olamiz. Og'zi kattaroq bo'lishi kerak. O'sha baklashkaga u peshob qilib borish kerak. U ko'p nima qilmaydi, peshob qilmaydi. Ozgina. O'sha ozginani o'zi ham uni charchatadi-da, darrov oyi peshob qilishim kerak, oyi peshob qilishim kerak. U moralni qiynalyapti-da, darrov peshob qildiramiz. I tunda 1-2 marta turadi o'sha peshob qilishga. Lekin 2 yil Sampiga qatnaganman. Toshkent o'sha Sampiga borib davolatganman farzandimni. Har oyda boradigan edim, har oyda. Narkotik dorilar berishgan keyinchalik, tezroq ta'sir qilsin deb. O'sha dorini to'xtatsam yana qaytadan boshlanadi. U dorini ham ma'lum bir nimadan olasiz-da, ma'lum bir aptekadan olasiz, topilmaydi. Keyin mash produksiyani berdim, men aytdim, to'xta. Shuning hisobiga enurez bo'lganining sababi u qo'rqib qoldi-ku, o'sha nima qo'li qotib ketgandan keyin gapira olmay qoldi-da. Gapirganda uzun harf qiladi. Faqat dadan aytar, dadan ham dada deyolma, dada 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 deb bo'lib ketardi-da. Keyin produksiyani berishni boshladim. Ichib boshlaganidan keyin asta-sekinlik bilan natija olyapti-da. Oldin maktabga berganman. O'zi 6 yoshida maktabga chiqqan. Rus sinfga boradi. Nimalarni ayta olmaydi. Periskazlarni aytib bera olmaydi. She'rlarni yoddan ayta olmaydi, chunki u psixologistga qiynalyapti. O'qituvchisi aytgan, bu qiynalyapti farzandingiz. Men aytdim, farzandim sog'lom, faqatgina vaqt beringlar deganman. Men bu Covid nimasi payti edi-ku endi. Dam olish berilgan maktablarga o'sha paytda 2021-yilda. O'sha paytdan men o'shani men yaxshi ko'raman. Nimaga? O'g'lim yonimda bo'lib, produksiyani ichib oldi o'sha damda-da. Produksiyani berganimdan keyin u yaxshilanishni boshladi. Birinchidan til tomonidan-da, ya'ni nutqi yaxshilandi. Ikkinchidan maktabga borib kelgandan keyin hammaga majburiy o'qish boshlandi. O'sha paytda o'qishga chiqib ketgandan keyin aytayapti. Oyi, oldin har soatda 2 marta borardim. O'zi 40-45 minut o'tirishadi, 2 marta borardim. Bugun o'pshi 5 ta darsni o'zida 2 marta bordim debdi. Kelib quchoqlab meni o'pyapti. Oyi, rahmat deb. Men quvonib ketdim, chunki har qanday ona farzandi katta bo'lganidan keyin boshqa joyga boradi. Uyaladi. Unga psixologik ta'sir qiladi farzandga. Men shundan keyin quvonganim o'zim uchun emas, farzandim uchun quvondim. To'xtadim, keyin qizimga berdim, katta qizimga. Meni katta qizim, birinchi farzand. Endi biz hammada bo'ladi bu. Yangi oila, siz yangi oila bo'lganingizdan keyin hamma narsani olib yolmaysiz. Ya'ni men animichni bo'lganman. Kamqonlik. Farzandimda ham o'sha animichni bor-da. Ko'p yugura olmaydi. Darrov xassillab, xansirab qoladi-da, yuragim tutadigan edi. Keyin gemoglobin nechchi? Gemoglobini 4.5. 4.5. Men o'zim 5 ta bo'lganman. Ya'ni juda ham nimada menda gemoglobin juda ham past bo'lgan. Farzandim 4.5 bo'lgan. Gemoglobini shuni hisobiga u yugura olmaydi. Ozgina yurad yursa ham darrov mahv qoladi, charchab qoladi. Keyin men bu vrachga borgan paytimda, detskiy vrachga borganimda qizingizning yuragi hammasi sog'lom, faqat u animichni bo'lgani uchun yurakka o'z vaqtida qon yetib bormayapti. Lekin buni animichnilikdan chiqarmasak, qonini ko'paytirmasak, ya'ni lecheniyani vaqtida qilmasak, yurak ham nagruzkaga uchrab, u ham keyin haqiqiy kasal yurakka aylanadi deganda. Shundan keyin men davolatganman, davolatmagan emasman. Davolatardim. Qon ko'paytiradigan dorilarni yozib berishadi, bir oy ichiraman, bir oy dam oladigan edi.
bir oy ichiraman, bir oy dam oladigan edi. O'sha bir oy ichgan paytida qon ko'taradigan dorini, o'sha paytda zo'r yuradi. To'xtatgan paytda yana qaytadan oldingi holatiga qaytadi. Shuning hisobiga u fizkultura, jismoniy tarbiya darsiga ruxsat berishmagan, undan ozod qilishgan, chunki yugura olmaydi, harakatlana olmaydi va har doim sinf rahbari, kuratori 3-chi yoki 4-chi dars paytida telefon qiladigan edi, farzandingizni olib ketsangiz bo'ladi, u charchab qoldi deb. İki ko'cha naridada nimamiz maktabi, men olib keladigan edim. Mana shu produksiyani berdim unga. Berganimdan keyin o'zgarishlari juda ham yaxshi, ya'ni gemoglobini yaxshilandi. Oldingidek charchoq yo'q, har doim uxlardi, faqat uxlaydi. Yo'q, hozir uxlamaydi. Mana sinfida eng a'lochisi hozir meni qizim. Kayfiyati ham juda ham yaxshi, sog'lom, gemoglobini yaxshi bo'lgani uchun hozir gemoglobini 11. Yaxshi bo'lganligi hisobiga uni basketbol komandaga olishgan. Mahsulotni qaytardi-da ishdilar. Ularga faqatgina o'sha lichebniy dozasida berganman. A, bu mahsulotni xuddi o'zim ichganimdek qilib kam-kamdan berganman-da. Ударный доза degan qilmaganmiz biz umuman. Ertalab o'sha bir donadan berganman, och qoringa oldin unga bir stakan suv ichirardim, och qoringa keyin 2 stakanga ko'tartirganman. 2 stakan och qoringa qaynatilmagan tirik suvni ichgan, keyin bir dona mana shu kalsiyni tilni ostiga tashlagan va erib ketgandan keyin bir stakan suv ichgan. Oradan yarim soat o'tgandan keyin nonushtani qiladigan edi. Faqat o'sha bizga tavsiya qilishganidek, Malohat Usmonova aytganidek, achiq sho'r narsa yeyish mumkin emas. Gazlangan ichimliklar mumkin emas degan va choyni, kofeni sal bo'lsa ham ratsionda kamaytirish kerak degan. Shu narsani qilganmiz. Mana shuni hisobiga mana natija olganmiz. Necha oyda? Bitta kursni ichdi. Ya'ni shu 6 oyligini 6 oyda ichganda, faqat 2 donadan, ya'ni 1 donadan boshida boshlagan, keyin ertalab bitta, kechqurun bitta qilib